Abbosbek bormisiz, yo'g'ib ketdingiz ey. Saydulloh, xudo xohlasa bugun katta partiyamdan chiqaman. Qo'chqor so'liqlar zo'rlari bormi? So'liq qo'chqor qo'zi barra zo'rlardan keladi. Narxi bomba bo'ladi, xudo xohlasa. Like bosib, otangga rahmat deb tursin. Bo'lmasa Portlatamiz. Videolarni boshladik a. Videoni boshladik, ko'rsating qo'ying. Xohlasa go'sht yo'nalishiga boqaman degan akalarimizga o'ta katta qo'chqorlar yetib keldi. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar, YouTube ishqibozlari, chorva qo'y qo'chqor ishqibozlari, obunachilar, videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'rib, bittadan like bosinglar, qo'chqor zo'rlari chiqadi. Zotqa sovliqlar bor, xudo xohlasa bularni bor ma'lumotini Abbosbek do'stimizdan olib berishga harakat qilamiz. Hop, videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'rib turing, videoni tarqatib turasizlar. Abbosbek, bormisiz? Assalomu alaykum, Saydulloh, keling. Mazangiz yaxshimi? Qo'ylar olib kelib oldingizmi? Assalomu alaykum, obunachilar. Xudo xohlasa qo'chqorlar zo'r любитель lardan keldi. Yaxshilari kelibdi-yu, xudo xohlasa. Zo'rlar keldi, Saydulloh. Shu go'sht yo'nalishiga boqaman degan akalarimizga o'ta katta boqaman degan hoji akalar telefon qilishsa, ishlarni bitirib beraman. Puli arzon, yengil. O'ta katta, xudo xohlasa o'sha 100 kiloning ustida bo'lib ketadigan qo'chqorlar yetib kelibdi. Oyoq qo'li uzun, o'zi ham uzun, nihoyatda chiroyli dumbalari, yorma dumba, chiroyli dumba, xudo xohlasa olib maza qilib boqaverasizlar. Ularning yosh oyliklari necha oylikdan? Yosh oyligi, Saydulloh, 10-11 oylik. Tishi buzmagan hali, xudo xohlasa. Tishi buzmagan. Buni soni nechta? Son 8 dona. 8 dona, xudo xohlasa bitta obunachimizni qo'ygan ekan a. Xudo xohlasa bitta obunachimiz. Buni bo'ylarini nechiga beramiz, Abbosbek? Realda bo'lsa o'lchab ketamiz, Saydulloh. Bo'ldi. O'lchab ketamiz yo bo'lmasa mana. Xudo xohlasa obunachilar ko'radi bir boshdan. Mana. Xudo xohlasa mana. Mana, Saydulloh. O'sha metrimiz mana sinmaydigan metrimiz, obunachilar, реальный bo'layotgan joyda. O'zlari ko'rib olaveradi. Mana, o'zlari Tekshirish ko'raverasiz, xudo xohlasa. O'lchanglar, любой farqi yo'q, hammani bir boshdan o'lchaveringlar, uni haligi qilmang. Mana, Saydulloh. O'zi hammasi bir xil ekan. Gap yo'q mana. Bo'ldi. Xudo xohlasa mana. Endi qo'yni ham bir qator o'zlaring ko'rib baho beraverasizlar, obunachilar. O'ta katta bo'lib ketadigan qo'chqorlar. Abbosbek, bularni yeb ichish qanaqa ekan? Yeb ichishlari yaxshi, sinovdan o'tdi. Yana bir Sinovdan hafta o'tdimi? Xudo sinov xohlasa sinab olishaveradi. Sizdan olib ketganingizdan keyin ham sinab o'zlaringiz ko'rib, xudo xohlasa bahoni berib boqaverasizlar, obunachilar. Доставка lar qayergacha qilib beramiz? Доставка Samarqandgacha, Saydulloh. Samarqandgacha qilib berasiz. Hammasini olishsa, xudo Hammasini olsa Samarqandgacha. Samarqandgacha mana o'zi qo'chqor kalla bo'lib qolgan ekan. Hammasi mana hali bundoqqan yo'tal kusal yo'q. Xudo xohlasa sog'lom narsalar olib maza qilib boqasiz. O'sha qurbonlikka boqib, hozir zarildan so'ysa ham bo'lardi. Yengil aqiqani ham o'tkazib, xudo xohlasa ishlaring bitaveradi. Buni Abbosbek narxini necha puldan qilib berasiz narxini? Narxi, Saydulloh, 5 million pastda bo'ladi bugun. 5 million pastida bo'ladi. Narx bo'ladi. Necha puldan bo'ladi bomba narx bo'lsa? 200 mingdan kam berishadi. 4 million 800 ming so'm. 800 mingdan. O'tadigan xonasi bormi buni? O'zi yaxshi, Saydulloh, 4 million 800 mingdan bozorda ham bermaydi ular. Yo'q, yaxshi. Endi siz ham o't beraman deb gapiring-da, bo'lish bo'ladiganini aytib qo'ymang. O'tib beraman. Chunki birinchi marta chiqqan yo'qsiz YouTube'ga, xudo xohlasa. Obunachilar bilishadi. Qo'chqorni so'liqlarni yaxshisini olib kelib. Bo'ldi, Saydulloh, telefon qilishsin, xayrini qilib beraman. Yo'q, 4,5 milliondan bermaysizmi? Bir joyga hammasini olishadi. Yo'q, 4,5 milliondan bo'lmaydi, Saydulloh. Yo, endi biz so'rab qo'yyapmiz mana, misol mana. 4 million 700 mingdan olishadi, 8tasini bir joyga tanlab olishga 5 milliondan olishasiz. Qayergacha bo'ladi доставка si? Hammasi? Доставка si O'zbekiston bo'ylab. Samarqandgacha. Samarqandgacha. O'zbekiston bo'ylab demang, O'zbekiston bo'ylab desangiz unda yutqazasiz. Bo'ldi, Samarqandgacha. Samarqandgacha deng, o'shanda yolg'on gap bo'lmaydi, xudo xohlasa. Samarqandgacha доставка. Samarqandgacha yetkazib berasiz, Yetkazib beraman. Gapni eshitib turing. Hammasini bir joyga oldim deysa, bir nima o'tib berasiz. O'tib beramiz. Ha, xudo xohlasa. Telefon qilsa o'tib beramiz. Ishlarni bitiraverasiz aka. Ha, ishlari bitta, telefon qilsa bo'ldi. Sonini 8 dona dedingizmi? Son 8 dona. Shu 4 to'rttasini olsangchi, masalan, to'rtta zo'rini. To'rtta zo'rini. 5 milliondan olish olsin. 5 million so'mdan. Ha, to'rtta pastrog'ini olsachi? To'rtta pastini olishaveradi 4,5 milliondan. Mana, Saydulloh, bu qo'ylarni olaman deyishsa 5 milliondan olishaveradi. O'ta katta qo'chqorlar ekan, xudo Uzunligi ham xohlasa. 85. Mana shular tishini shunday ochib ko'rsataylik. Mana, Saydulloh, tishi. Mana. Mana. Hali qo'zi marjon. Marjon ekan hammasi. Qo'chqor shu bo'ladigan, bo'lmaydigan qo'chqorlar ekan. E'tibor shu. Yaxshi, xudo xohlasa yemini yeb turgan a bular. Yemini yeb turgan, Saydullo. Yemini yeb turgan, xudo xohlasa olib yana дальше boqaverasiz. Endi bularni Xudo qilib xohlasa, Saydullo, ziyon qilmaydi-da. Yo'q, xudo xohlasa. Qo'zi olishadigan bo'lsa, 1-2 oyga qaytadi, 1 oy, 2 oy. U gapingiz ham faqat to'g'ri. Plyusga qo'shiladi. Bunaqa qilib olish uchun ham o'zi 3-4 oy vaqt ketadi. Lekin tayyor narsani oling. Ham, Saydullo, 4,5 million, 4 million bo'lyapti. To'ppa 4 million 700 mingga olishsin Samarqandga. 4 million 700 ming so'mdan. Barra qo'yni ham olishadi, 1 yil, 1,5 million. Yetalashadi. Buni 2-3 oyda tayyor bo'ladi. 3 oyda bunaqa qilib olish uchun ham bir 3-4 oy vaqt ketadi. 3-4 oyda ichida mashinalarni oling, tayyor bo'ladi, sotib yana qo'lni yangilaverasiz. Obunachilar, xudo xohlasa, ekranni betidagi nomerlarga aloqa chiqarasizlar. Bularni qilib, xudo xohlasa endi ikkinchi partiyalarda olib chiqamiz. Xudo xohlasa ikkinchi partiyamizga o'ta katta bo'g'oz variantdan. Ko'p emas, soni 3 dona bo'ladigan variantdan, xudo xohlasa. Gigantidan so'ragan obunachilarimizga 3 dona puli arzon bo'g'oz variantidan kelib qoldi, xudo xohlasa. Like'ni bosib, videoni oxirigacha ko'rib tursalaring, bir dona barramiz ham bor. Abbosbek, bularni bo'g'ozmi bular? 100% bo'g'oz, Saydullo, 100% bo'g'oz, xudo xohlasa. Birinchi qoringa bo'g'oz. Yedishchilardan muammosi yo'qmi? Yedishchisini 15 kun sinab olishaveradi, 2 hafta. 15 kun, xudo xohlasa 15 kun sinab olishaveradi. Buni yosh bo'g'ozligi necha oylik? Bo'g'ozligi 3-4 oylik bo'lib qo'ygan, Saydullo, mana sariqniki ham yaqin. 3-4 oylik bo'lib qolgan, xudo xohlasa, mana. Bir dona sariq, 2 dona qorasidan. Bular qaydiki, Abbosbek, bular? Xudo xohlasa Qirg'izistonlik, Saydullo. Qirg'izistonniki. Oldinroq o'tgan fermada turgan. Ha, oldinroq o'tgan fermada dehqon akamizni olgansiz. Ha, qaysi qo'chqordan qochganini ham videolari bor, rasmlari bor. Ha, rasmlari bormi? Ha, rasmga olganmiz. Qo'chqorni ham elegantidan qochgan. Ha, xudo xohlasa tashlab berilaveradi, ishonchlik. Telegram, WhatsApp, Imo ishlaydi, telefon qilishadi, tashlab beraman videolarni alohida. Mana endi videoda qanaqa ko'rinyapti bilmadim, xudo xohlasa obunachilar o'ta katta. Lokatsiya yaqin bo'lsa ustiga kelib ko'ring, mashq qo'yiladi, aniq olasiz, xudo xohlasa. Videoda ancha qo'y boshqacharoq ko'rinib qolishi mumkin, o'shanga ilojini boricha uzoqroqdan olyapman. Endi videoda Saydullo, bo'ylarni ham realni o'lchab beradi. Realni. Ko'rishaveradi. Bo'ldi, o'lchaylik shu Uzoqdagi Buxoroda, Samarqanddagi akalarimizga ko'rsatib berib ketamiz. Bo'ldi, qani, xudo xohlasa tushavering. Mana, Saydullo. Metr teskari bo'lib qolibdi. Mana. Mana, o'zlari olishsin. Tagiga tegib turibdi. Mana, Saydullo, uzunligini ham ko'rsatib keting deyapti akalarimiz. Videoga olyapti, uzunligini ham ko'rsating deyapti. Bo'ynida turibdi metr. Mana, xudo xohlasa bo'ynida turibdi. 90. 90. Mana, Saydullo, bo'ylarni o'lchab. O'zi hammasi o'zi bir xil ekan, ha. Mana. Past tegib turibdi, xudo xohlasa. Mana, Saydullo, mana bo'ynida qo'ydi metr 90. Bo'ldi, xudo xohlasa. Buni narxini aytaman, buni maqtovmaylik. Tishini ham ko'rsatib keting, Saydullo. Bo'ldi. Nechta tishda o'ylaysiz? Buni bilmayman endi. Mana tishi, Saydullo, endi ikki tishga chiqdi. Ikki tishga chiqdi. Mashalloh. Bo'ldi, xudo xohlasa. Ey, Abbosbek, buni necha puldan qilib berasiz? Bo'ladi haqida ayting. Narx Abbosbek, buni narxini aytingchi. Narxi bomba bo'ladi, Saydullo. Jo, Oyda yerda yo'q narx bo'ladi. Ertamandan buni bomba bo'ladi, to'g'riyapsiz. Qani, bomba bo'lsa, hozir bomba bo'lsinchi. Narxi 8 milliondan olishadi, O'zbekiston bo'ylab доставка sini qilib beraman. 8 milliondan demaysiz, Abbosbek. Sizga yarashmaydi unaqa qilib 8 million. Qo'ylar xudo xolasa yaxshida. 8 million unaqa narx aytmang, 7 million 800 ham aytmang. Saydullo, like bosib, otangga rahmat kommentariyada yozib tursin, 7,5 milliondan olishadi. 7,5 milliondan Доставка si vodiy bo'ylab Toshkentgacha. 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 7,5 million so'mdan dedingizmi hozir? 7,5 million so'mdan. O'tadigan joyi bor, telefon qilishadi. Hozir o'tingchi, mana bo'pti. 50 ming o'tib beraman. Yo, 50 mingdan boladan bo'lsa, to'g'ri so'rashmaydi obunachilar. 150 ming pul hozir endi bir joyda o'tirsangiz ham yetmayapti. O'zingizga ham. Xursand bo'lishadimi? Xursand bo'lib like qarab turing. Xursand bo'lib like'ni bosib, Abbosbek, otangga rahmat, bos gazini deb qo'yishadi. Hoji aka, gazini bosib, like'ni bosib turing. 7 million 400 ming so'mdan olishadi. 7 million 400 ming so'mdan o'tadigan xonasi bor yana. O'tadigan xonasi bor. Obunachilar Oyda yerda yo'q narx. Obunachilar oldim deb labiz bersalaring, xudo xolasa chiroyli qilib yetkazib berishadi. Endi xudo xolasa bularni qamab keyingi partiyalarni ko'rsatamiz. Abbosbek, o'tiryapsiz. Saydullo, barra qo'zini zo'rini olib keldim, sotishim kerak. Bir dona zo'riga zo'ri kelib qolibdi-ku, xudo xolasa. Qarang, bu quloqlarni qarang, tumshug'iga yetadi. Garibona quloq hamma yo'q uzun, xudo xolasa obunachilar bir dona o'zi to'laydigan variantidan, xudo xolasa maza qilib boqasiz. Saydullo, oyoqlarini tanga qarang. Oh, mashalloh. Obunachilar qaranglar, o'ta qo'chqormi, sog'liqmi, Abbosbek? Xudosa bu sog'liq ko'paysin, Saydullo. Ko'paysin, mo qaranglar obunachilar o'zi to'laydigan varianti mana. O'zi tilaydi bu hali jullab. Oqarib ketadi katta bo'lgan. Oqarib ketadi, xudo xohlasa. Xudo xohlasa shunaqa. Maza qilib, boq, yem hashakka kirib qolganmi? Hashakka kirib qolgan, Saydulla. Yem hashakka kirib qolgan. Bular necha oylik bu? Bu 3 oylikka olishaveradi, Saydulla. 3 oylikka olishaveradi, xudo 3 xohlasa. oylikda shunday. Humo qarang, dumba razrez, oyoq kengliklarni qarang, bitta qo'chqorday zo'rini qo'shib qo'ysalaring, o'zlaring zotga olib, maza qilib boqishaveradi. Tarbiyalab boqibdi buni hoji akam. Mana shunga bitta qo'chqor qo'shib bermaysizmi, obunachilar olishadi. Bitta qo'chqor qo'shib berasiz agar. Qo'chqordan ham qo'shib beramiz, Saydulla. Qo'chqor bo'lsa qo'chqor sog'lom ekan. Dangillab turibdi bu. Endi videoni ko'p cho'zmaylik, bitta ekan. Buni narxini bomba Bo'yini o'lchab ketaylikmi, Saydulla? Ha, bo'yini o'lchab ketaylik, bo'lsin. Realni bo'lsin. Tak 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 tak. Mana Saydulla bo'yini olishaveradi. 65. Mana 65, xudo xohlasa. Buni narxini necha pul qilib berasiz? Narxini 3 million 800 mingga yetkazib beraman. Yo, uni demang. Videoni oxiri tortishmaydigan qilib bitta qilib ayting. Video cho'zilib ketdi o'zi. Xursand bo'lishadi. Xursand bo'lishadi. 3,5 million Samarqandgacha. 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 3,5 millionga, xudo xohlasa. Xohlasa. Bo'l, qo'yavering. Xudo xohlasa keyingi syomkalarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, hammani chorvasiga omad.